Allohimga o'tinchlarim. Tinglagin zorimni, Alloh, sendan so'rayman ming uzr. Farzlarimni bajara olmay, qalbim vayron, dil behuzur. O'tingayman, yo Alloho, menga fano yubormay tur. Dunyoyi ishq yopdi ko'zim, men benavo qildim jurm. Tongla mahsharni o'ylasam, ming bitta xavf qilgay hujum. O'tingayman, yo Alloho, menga fano yubormay tur. Chala yarim ishlar bilan ayt, senga qanday yoqaman? Mahsharda tur bandam desang, yuzingga qanday boqaman? O'tingayman, yo Alloho, menga fano yubormay tur. Kasbu korimni halollab, rizq ro'zimni terayin. El yurtga qilib xizmat, bor imkonimni berayin. O'tingayman, yo Alloho, menga fano yubormay tur. Beray ilm ham tarbiya, farzandu shogird o'stiray. So'roq vaqti kelgan mahal, yuzim yorug', men g'oz turay. O'tingayman, yo Alloho, menga fano yubormay tur. Bajarib barcha farzlarim, huzuringga xushnud ketay. Qolmasin armon arzlarim, so'ngra visolingga yetay. O'tingayman, yo Alloho, menga fano yubormay tur. Keyin yubor, mayli qazo, shomgi quyoshday botayin. Farqu misol tuprog'ingda erkalanib la yotayin. Baytullohingga chaqirmay, menga fano yubormay tur. Tojixon Zokirova, Andijon, poytaxt, nafaqadagi o'qituvchi.